Yigitlar, pulimda baraka bo'lsin desalaring, pulim ko'paysin desalaring, pullaringni onalaringga sanatinglar. Har bitta topgan pulingizni ishlab chiqarishingizniki bo'ladimi? Savdoyingiz puli bo'ladimi? Albatta uyga olib kelib onangiz qo'lidan birma-bir o'tkazing. Har bitta kupiyorani. Qo'pol qilib aytganda, onangizdan pul mashinasi sifatida foydalaning. Ana shunda barakani ko'rasiz. Chunki onaning qo'lida baraka bor. Pul onadan o'tishligida baraka yog'iladi. Bu isboti bor gap. Boylarni ko'pini ko'ring, kassasi onasida turadi. Milliarderlarni ko'ring, ularning milliarder bo'lishiga sababchi ona. Mayli, pulingiz yo'qdir. 100 ming, 200 ming pulingiz cho'ntagingizda bo'lsa ham ertalab kunda tong saharda turib, onajon mana pulimni sanab qo'ying deng. Ana shunda barakani ko'rasiz. Baraka yog'ilishini ko'rasiz. Ba'zi birlar chiqyapti, pul xotinda turish kerak deb. Bunda baraka bo'lmaydi. Erkak kishining kassasi xotinida turmaydi.